Assalomu alaykum, O'zbekiston. Мужики, yaxshimisizlar? Mana akam ham chempion bo'lib keldilar. Akamni бой larini ko'rib, Hayit Liga kontrakt jo'natibdi 30 dekabr kuni. Man Hayit Ligani bilasizlar, man urush qilgan liga, кулачка ga, без перчатка urush qilayotgan liga bo'ladi. 30 dekabrga musobaqa bo'ladi Armaniyaga. Manga ham jang taklif qildi. Men borolmayman, chunki men hozir O'zbekistonga bo'lib turishim kerak. Birinchi niyat qilganman O'zbekistonga jang ko'rsataman deb. Akam boradilar 30 dekabr kuni Hayit Liga jang o'tkazadi, jangni qiladilar inshaalloh. Unga Hayit Ligaga boshqaruvchi keladi, u Makgregor. Hamma biladi, butun dunyo biladi Makgregorni. Makgregorni yoniga O'zbekistonni kuchini ko'rsatib qo'yadilar inshaalloh. Sizlar главный si поддержка bo'lib tursanglar bo'ldi. Mana kontrakt jo'natgan Hayit Liga. Kontraktga qo'l qo'ysangiz, endi СНГ dan chiqib butun dunyoga o'zimizni O'zbekistonimizni ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Har doim o'z мужик lar поддержка qiladi, gap yo'q aka. Inshaalloh. Bizlarni arqamizga O'zbekiston turibdi, prezidentimiz turibdi. Biza yoshlar yoramiz. Inshaalloh 30 dekabrga chiroyli бой qilib, достойный бой qilib, O'zbekistonimizni, vatanimiz bayrog'ini Armeniyaga ko'taramiz. Мужик lar, bosinglar. Akam, ana shu inson bizning arqamizga tursin, prezidentimiz. Любой joyga yorib boramiz inshaalloh. Alloh bizni. Duoga bo'linglar, мужики. Gap yo'q.